Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Zelenskiy Ukrainaning Yevropa ittifoqiga qo'shilishi uchun muhlat belgiladi. Rossiya Odessaga raketalar bilan zarba berdi. O'zbekiston ishchilarini Kaspiy xavf-xatardan himoyalash to'g'risidagi konvensiyaga qo'shiladi. Zelenskiy devonida Rossiyada Putin hokimiyati qachon ag'darilishi aytildi. Xitoy AQShga talab qo'ydi. Alisher Usmonov Yevropa ittifoqini sudga berdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Alisher Usmonov Yevropa ittifoqini sudga berdi. Rossiyalik milliarder Alisher Usmonov Yevropa ittifoqi tomonidan unga nisbatan qo'llanilgan sanksiyalarni bekor qilish talabi bilan Yevropa sudiga murojaat qildi. Bu haqda The Wall Street Journal nashri xabar bergan. Qayd etilishicha, Alisher Usmonov va uning singlisi Gulbahor Ismoilova ularga qarshi sanksiyalarni bekor qilishdan tashqari Yevropa ittifoqidan 20 ming dollar miqdordagi sud xarajatlarini to'lashni talab qilmoqda. Shuningdek, Usmonov o'z arizasini sudda ko'rib chiqishni tezlashtirmoqchi. Milliarder buni sanksiyalar tufayli bir necha tijorat shartnomalari bekor qilingani, natijada uning 3 ta kompaniyasi bankrotlik yoqasida qolgani bilan izohlagan. Ammo o'tgan oy sud Usmonovning iltimosini rad etgan. Britaniya tashqi ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, mart oyida sanksiyalar ro'yxatiga tushgandan so'ng Alisher Usmonov bir qator aktivlarni singlisi Gulbahor Ismoilovaga o'tkazgan. Xususan Ismoilova Dilbar yaxtasining yagona egasi hisoblanadi. Toshkentdagi Federovich nomidagi klinik sanatoriyaning 82.1% aksiyalari ham Gulbahor Ismoilovaga tegishli. Ismoilovaning Buyuk Britaniyadagi barcha aktivlari muzlatilgan, unga mamlakatga kirish taqiqlangan. Joriy yilning 8-aprel kuni Yevropa ittifoqi kengashi Alisher Usmonovning yana bir singlisi Saodat Narziyevani sanksiyalar ro'yxatiga kiritgandi. Korrupsiya va uyushgan jinoyatchilikni o'rganish markazi Narziyeva Shveysariya banklaridagi umumiy qiymati 2 milliard dollardan ortiq bo'lgan 27 dan ortiq bank hisob raqamlarining benefitsiari ekanligini yozgan. Aytish joizki, Alisher Usmonov Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi ortidan prezident Vladimir Putinga yaqin bo'lgan deb hisoblangan boshqa rossiyalik oligarxlar qatori Yevropa ittifoqining sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgan edi. Sanksiyalar doirasida milliarderga Yevropa ittifoqiga kirish taqiqlangan, uning aktivlari muzlatilgan. Mart oyi boshida Fransiya hukumati Alisher Usmonovga aloqador 2 ta vertolyotni hibsga oldi. Shuningdek, Germaniya hukumati Gamburgdagi kemasozlik zavodida Alisher Usmonovning 600 million dollarlik Dilbar yaxtasini hibsga olgandi. Italiya nashrlari milliarderning Sardiniyadagi villasi hibsga olingani haqida xabar berdi. Xitoy AQShga talab qo'ydi. Xitoy Vashingtondan AQSh Kongressi vakillari palatasi spikeri Nensi Pelosining Tayvanga kelishini bekor qilishni talab qildi. Chunki bunday tashrif yagona Xitoy tamoyilini jiddiy ravishda buzadi va bundan keyin barcha oqibatlar uchun javobgarlik faqat AQSh zimmasiga tushadi. Bu haqda Xitoy TIB vakili Zhao Litsizian 19 iyul kuni ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, agar Qo'shma Shtatlar Pekinning fikrini inobatga olmay, o'z xohishiga ko'ra harakat qilishda davom etsa, Xitoy davlat suvereniteti va hududiy yaxlitligini himoya qilish uchun albatta qat'iy choralar ko'radi va oqibat uchun to'liq javobgarlik AQSh zimmasiga yuklanadi. Zhao Litsizianning ta'kidlashicha, Xitoy bir necha bor AQSh va Tayvan vakillari o'rtasidagi har qanday rasmiy aloqani qabul qilib bo'lmasligi va agar Pelosi oroliga tashrif buyursa, bu yagona Xitoy tamoyili va AQShning 3 ta qo'shma kommunikatsiyasini buzishi, Xitoyning suverenitetiga va hududiy yaxlitligiga jiddiy zarar yetkazishi, Pekin va Vashington o'rtasidagi munosabatlarning siyosiy asosiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi, shuningdek, orolning mustaqil tarafdori kuchlariga yolg'on signal berishi haqida ogohlantirgan. Tayvan 1949 yilda Chiang Kai-shek boshchiligidagi Gomindan qo'shinlarining qoldiqlari Xitoy fuqarolari urushida mag'lubiyatga uchragach, orolga qochib ketganidan beri o'z ma'muriyati tomonidan boshqariladi. O'shandan beri Tayvan kommunikatsiyasi hokimiyatga kelishidan oldin materikda mavjud bo'lgan sobiq Xitoy Respublikasi bayrog'i va boshqa atributlarini saqlab qolgan. Qo'shma Shtatlar 1979 yilda Tayvan bilan diplomatik aloqalarni tuzib, ularni Xitoy Xalq Respublikasi bilan o'rnatgan. Vashington yagona Xitoy siyosatini tan olish bilan birga, ayni paytda Taybey ma'muriyati bilan aloqalarni davom ettirmoqda va orolga qurol yetkazib bermoqda. 2020 yilda AQShning avvalgi prezidenti Donald Tramp ma'muriyati Gonkongdagi vaziyat tufayli Pekin bilan munosabatlarning keskinlashuvi fonida Tayvan bilan aloqa va almashuvlarni sezilarli darajada faollashtirdi. Bu esa Xitoy Xalq Respublikasi rasmiylarining noroziligiga sabab bo'ldi. AQSh Tayvanning asosiy qurol yetkazib beruvchisidir. Joriy yilning aprel oyida Davlat departamenti Petroil Zenit raketa tizimlariga xizmat ko'rsatish bo'yicha 95 million dollarlik shartnomani ma'qulladi. O'zbekiston ishchilarini Kaspiy xavf-xatardan himoyalash to'g'risidagi konvensiyaga qo'shiladi. Xalqaro mehnat tashkilotining ishchilarini ish joyida havo ifloslanishi, shovqin va tebranish tufayli vujudga keladigan kasbiy xavf-xatarlardan himoyalash to'g'risidagi 148-son konvensiyasini Jeneva 1977 yil 20 iyun ratifikatsiya qilish haqidagi qonun loyihasi muhokama uchun e'lon qilindi.
Хаматаның 148-й сонлы конвенциясы 1977 yıl 1 июнда Халқаро Михнат Ташкилоты баш конференциясының 63-й сессиясыда қабул қылынген ва 1977 yıl 20 июнда күшке кірген. Хаматаның 148-й сонлы конвенциясы мұқадима ва 24 мададан ибарат. Конвенция матнының аслы ингіліз ва француз тілдерінде қабул қылынген. Хаматаның 148-й сонлы конвенциясы ратификация қылынышы Узбекистан Республикасының келгусыда халқаро ва минтақавий ташкилотлар шу жумладан Жахон савдо ташкилотига интеграциялашуу учун шароит яратышыны хамда преференциялар умумий бош тизими доирасида Европа Иттифоқи билан ҳамкорликни янада ривожлантиришни таъминлайди. Зеленский девонида Россияда Путин ҳокимияти қачон ағдарилиши айтилди. Қарт давлатларнинг мислсиз санкцияларга дучор бўлган Россия таҳлилчилар тахмин қилганидан кўра читамлироқ эканини кўрсатди. Бундай фикрни Украина президенти девони раҳбари маслаҳатчиси Алексей Арестович Бестрадио Исраилга берган интервьюсида билдирди. Путин режимида муаммолар бор, аммо ҳозирча улар оддий фуқароға унчалик кўринмайди. Россия Федерациясы қулаши мумкин ва ҳатто бу реалликдир, лекин бу кўпчилик истаганидек тез бўлмайди, деди у. Арестовичнинг фикрича, агар ҳаммаси шу тарзда давом этса, Путин режими қулашига yana 1,5-2 yil vaqt qolgan. Eng real ssenariy Litvaning bo'linishi, ommabop tartibsizliklar bo'lishi dargumon. Garchi hududlarda markazdan norozilik kuchaymoqda. Kelajakning yo'qligi zamonaviy Rossiyani o'ldiradi. Kremlning real bo'lmagan rejalar uchun tartibsizlikka sakrash rejimi qulashga olib keladi, deya xulosa qilgan Arestovich. Avvalroq rossiyalik muxolifatchi jurnalist Aleksandr Nevzarov Litva Rossiyaning parchalanishini boshlashini bashorat qilgan edi. Ma'lumot uchun Putin 1999 yildan beri Rossiyada hokimiyatni qo'lida tutib turibdi. U yana 2 marta prezident etib saylanishi mumkin. Zelenskiy Ukrainaning Yevropa Ittifoqiga qo'shilishi uchun muhlat belgiladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakatning Yevropa Ittifoqiga a'zo bo'lishi uchun ichki deadline'ni belgilab berdi. Bu haqda Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulubey ma'lum qildi. Bizda hukumat emas, lekin shaxsan prezident Zelenskiy Ukrainaning Yevropa Ittifoqiga qo'shilishi uchun ichki muddatni belgilagan, lekin men sizga aytmayman, dedi u Forbes Ukraina jurnaliga bergan intervyusida. Klubening so'zlariga ko'ra, qaror ijrosi faqatgina Ukrainaga emas, Yevropa Ittifoqiga ham bog'liq. Agar biz belgilangan muddatni e'lon qilsak, Yevropa Ittifoqi kimnidir shunchalar qo'rqitishi mumkinki, u Ukrainaning Yevropa integratsiyasi bilan bog'liq hamma narsasini ataylab sekinlashtiradi, deya qo'shimcha qilgan TIV rahbari. Rossiya Odessaga raketalar bilan zarba berdi. Rossiya harbiylari Ukrainaning urush ketayotgan front chizig'idan bir necha 100 km uzoqda joylashgan Odessa viloyatiga raketa bilan zarba berdi. Oqibatda 6 kishi jabrlandi. Bu haqda jurnalistlarga Janubiy tezkor qo'mondonligi xabar berdi. Dushman Odessa viloyatiga tunda raketalar bilan hujum qildi. Qora dengizdan 7-ta kalibrli qanotli raketa uchirildi. Biri havo hujumidan mudofaa kuchlari tomonidan urib tushirildi. 6-tasi qishloqqa zarba berdi. 6 kishi jumladan bir bola yaralandi, deyiladi xabarda. Portlash oqibatida 3-ta xususiy uy, 2-ta xo'jalik binosi vayron bo'lgan va yonib ketgan. Yana bir qancha xususiy uylar, avtomobillar, maktab va madaniyat markazi ham zarar ko'rgan. 300 kvadrat metr maydonda boshlangan yong'in o'chirilgan. Uni o'chirishga 95 nafar qutqaruvchi, 16 ta texnika jalb qilingan.